Nimani ovozi? Tushunarsam, boy o'g'illar yana o'rmondan o'kkalab yotishibdi. Ha, mayli. Tushunmadim. Nimani ovozi? Uyimni. Qadrli tomoshabinlar, videoni qiziq joyi boshlanishidan avval sizlardan iltimos qilib so'rab qolaman. Kanalga obuna bo'linglar va videoga like bosinglar hamda kommentariy yozinglar. Ketdik. Sizga nimadir chiqib olganga o'xshaydi. Ko'rish kerak, lekin narvonim yo'q bu yerda, chin ursin. Eh, mayli, hojatxonaga chiqish kerak. Ah, o'rmongacha borgim kelmayapti. Shu yerda ishimni bitira qolaman. Ha. Oh, ertalab bo'ldi. Ha, ishga borish kerak. Hammaga salom, do'stlar. Mening ismim Jabi va yangi videoga xush kelibsizlar. Bilasizlarmi, kecha nima bo'ldi? Xuddiki uyim tepasida kimdir yurgandek bo'ldi. Balki menga shunday tuyulgandir. Undan tashqari men o'rmon yonginasida yashayman, bilasizlar, lekin o'zimni himoya qilishim mumkin, chunki menda kalash bor. Ha, endi esa fermaga otlanamiz. Eh, do'stlar, menga narvon kerak, chunki tomga chiqib ko'rmaganman. U yerda nima borligini bilmayman. Ye, bu nima bo'ldi? Politsiya, bizni qishloqda politsiya nima qilyapti? Axir bu eng tinch. Tushunirsan. Hoy, janob, bu yerda bo'lishi mumkin emas. Xo'p, uzr. Bu yerda o'zlarini qandaydir tergov, surishtiruv ishlarini qilishyapti shekilli, shuning uchun ham borish mumkin emas. Lekin ko'rdinglarmi, boshiga nimadir tiqib qo'yishgan, pichoqmi, machetemi yoki boshqa narsami? G'alati, bizni qishloqda qotillik tasavvur ham qilish qiyin. Axir bizni qishloq eng tinch qishloq. Bu shahardan chekka joyda joylashganmiz. Undan tashqari bu yerda yomon odamlar yo'q, hammasi oddiy житель lar. Ular, ha, ba'zida qitmir bo'lishi mumkin, lekin birovni, ayniqsa o'yinchini o'ldirishgacha qo'llari bormaydi. Chin ursin. Hayronman, nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Ha, o'rab olishgan. Ё-моё, man nima uchun ertalabdan qishloq bo'sh ekanda? Aytdim. Chin ursin, mayli, hozir ishimizni qilamiz, lekin janob merga mana bularni topshirishim kerak yo'q har kungidek. Nima qilamiz bilmadim. Ha, mayli, o'ylab ko'rish kerak. Xo'p, tezgina yonidan borib o'taman. Ye, hoy, брат, men sizga nima dedim? Nima, bu yerga mumkin emas. Balki tergov qilarmiz. Yo'q, meni tergov qilish shart emas. Men bu yerdan ketaman. Aha, chin ursin, do'stlar, nimaga qo'yishmaydi ya? Bo'pti. Hozir bir nima o'ylab topamiz, lekin merga topshirmasam bo'lmaydi, chunki yaqinda oylik olaman. Eh, mayli. Так. Qarab turibdi haligacha. Chin ursin, uydan chiqarishga qo'yishmaydi shekilli. Qandaydir dalillar, izlar bo'lsa, житель lar bosib tashlashmasin, yo'q qilishmasin deb. Chin ursin, nima qilamiz endi bilmadim, lekin qotillik bilan men esa ishimni qilishim kerak. Oh, mer qo'ng'iroq qilyapti. Allo, janob mer. Sen bola ishingni qilasanmi, yo'qmi? Sen qachon topshirasan bug'doyni? Janob mer, bugun topshirmoqchi edim, lekin bu yerda politsiya qo'ymayapti chiqishga. Ha, biror nima o'ylab topda, bilasan-ku, bugun oylik olish kuning. Men seni o'ylab aytyapman. Mayli, hozir boraman. Bo'pti. Jin ursin, do'stlar, bu merga faqatgina bug'doy bo'lsa bo'ldi. Ha, mayli, mana bu yerdan hozirgina chiqib olamiz va keyin derazani tuzatib qo'yaman. Qani, oppa, ketdik. Yaxshi, sekin-sekin, do'stlar, bizni hech kim ko'rmasligi kerak. Okey, do'stlar, okey. Xo'sh, bu yerda ha, hech kim ko'rmas ekan bizni. Ajoyib. Bu yerda ham qishloqliklar yo'q, faqatgina aylanib o'tishimiz kerak. Judayam uzoq joydan ko'rinmasligimiz uchun. A, bu yerda axir quduq bor. Bizni shundoq ham politsiya ko'rmaydi. Bu yaxshi. Так, sekin. Ana yerda turibdi. Ha, bizga qaramayapti. Ajoyib. Janob mer, keldim. Oh, salom. Assalomu alaykum. Va alaykum. Derazaga chiqma. U, to'g'ri aytasiz. Xullas, men bug'doyni olib keldim. Qoyil. Oylikchi, oylikmi? Aha. Oylik kechroq. Kechroq, mayli, bo'pti. Kelaman. Hozir esa Ey, ehtiyot bo'l, qarab turibdi. U, chin, mayli, yana ozgina stol tagiga kira olmas ekanman. Mayli, mana olishingiz mumkin. Endi bu yerdan qanday ketaman bilmadim. Ha, qarab turibdi derazaga. Bo'pti, bu yerdan chiqa olmasam kerak. Men senga nima deyapman, hoy? Nima? Derazadan qarab turibdi. A, chin ursin. Tepadan chiqsamchi, nima deysiz? Ha, tomdan chiqishga harakat qil, mayli. Okey. Xo'sh, do'stlar, mana bu missiya невыполнима bo'lyapti bizda. Chunki politsiya ko'rmasligi kerak. Bug'doyni tashlab ketarsiz? Ha, Xo'p, mana. Bo'pti. Xo'sh, bu yerdan ketamiz. Qani, do'stlar? Sakrash kerak. Yiqilib tushma yana, jag'ing bilan kirib ketma biror yerga. Xo'p. Xo'sh, sekin. Ah, bu yer yopiq ekan. Chin ursin. Bu yer yopiq, janob mer. Esimdan chiqibdi, remont qilgan degan tomni. Oh, ё-моё, qachon edi? Ancha bo'lib qoldi, yozda. Oh, mayli, mana oling. Derazangizdan chiqib ketaman. Mayli, sindirsang sindira qol. Aha. Xo'sh, Televizorni ham olib tashla, xalaq beradi. Xo'p. Yaxshi, do'stlar, hozir bu yerdan chiqib olamiz va uyga qaytishimiz kerak. Mana bu yerdan aylanib o'tamiz, sekin, politsiya ko'rmayapti. O, bu yaxshi. Так, qochdik. Ajoyib. Mana endi bu yerdan bemalol ketsak bo'ladi. Faqatgina hayronman, do'stlar, biz batafsil bilmaymiz. Hozir do'stimga qo'ng'iroq qilaman. Так, qani. Xo'sh. Allo. Salom, Jabi, qalaysan? Житель, nimalar bo'lyapti? Nimaga politsiya kelib olgan, hech kimni chiqarmayapti? Yangi o'yinchi ko'chib kelganda kechasi shuni o'ldirib ketishdi, eshitmadingmi? Yo'q, eshitganim yo'q. Qishloqliklar ogohlantirgan ekan, kechasi survival qilma deb, lekin quloq solmabdi. Ha, bo'pti, tushundim, rahmat, mayli. Chin ursin, do'stlar, eshityapsizlarmi? Nimalar bo'lyapti bizni qishloqda? Qanaqadir dahshatli qotilliklar, montajchi esa fonga qanaqadir kulgili musiqa qo'yib qo'ygan, ha. Ah, Jennerson, bu safar ham yutdim, ha. Haqiqiy kibersportchimanda. Oh, lekin hojatxonaga chiqish kerak baribir. Nima bo'ldi? Bu yerda qanaqadir g'alati narsa bo'lyapti. Ko'rdinglarmi? Kimdir o'tib ketganday bo'ldi. Ha, mayli, balki ko'zim og'rib qolgandir ko'p o'ynayverib. Ha, aytishganda, зрение tushib ketadi o'ynayversa deb. Haliyam politsiya turibdi. Chin ursin. Do'stlar, mayli. Eshitdinglarmi? Yana o'sha ovoz. Birinchi kuni eshitganimdek. Demak, uni odam chiqargan ekanda. Ё-моё, kim bo'lishi mumkin? Ha, ertaga oyligimni olganimdan so'ng birdaniga kamera sotib olaman. Ha, kamera o'rnatsak, bu yerga ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ha, ertaga kamera olaman. Ha, politsiya ketibdi, jasadim yo'q. Qoyil. Hammaga yana bir bora xayrli tong, qadrli tomoshabinlar va obunachilar. Tomoshabinlarga bir savol: nimaga haliyam obuna bo'lmagansizlar? Ha, mayli, hozir bu yerdan ishimizni tezgina bitiramizda, merni yoniga boramiz, chunki oyligimni ola olganim yo'q, do'stlar. Ancha vaqt o'tib ketdi, kamera ham qo'ya olganim yo'q. Boyagi odam yuribdi haliyam. Bilmadim, u kim, nima istaydi mendan, nima uchun meni uyim yonida. Lekin do'stlar, menda hattoki video olishga ham kayfiyat yo'q edi o'sha kunlarni eslasam. O'tgan bir necha kun endi, xullas, judayam dahshat bo'lgandi. Ha, mayli, bo'ldi. Hamma narsani terib oldik. Ajoyib, ajoyib, do'stlar, yaxshisi eslamaganim ma'qul. Aks holda xayollarga berilib ancha vaqtga qotib qolishim mumkin, chunki sizlar bilmaysizlar, u derazalarimga qaray boshladi. O, do'stlar, umid qilaman, balki uxlayotgan vaqtimda uyni ichiga ham kirgandir. Bilmadim, yo'q, do'stlar, ana endi aniq kamera olishimiz kerak. Hozir men borib merdan "Pulimni bering" deyman. Janob mer, janob mer. Nima? Ketibdi-ku politsiya. Ha, oh, yaxshi. Pullarchi? Ha, pullarmi? O, katta rahmat, mayli, men ketdim. Aha, ha, do'stlar, endi borib olishimiz mumkin kamera, lekin qayerda sotardi ya? Bu tarafdan men yashayman. Bu yerda quduq, qishloqni o'rtasida. Oy, Nursin, yo, telefon, do'stlar, hozir. Так, sekin, yo'q, tashlash kerak, tashlash kerak. Bo'ldi. O'zim cho'kib ketsam ham, telefonni asrab qolish kerak. Yaxshi, faqat o'chib qolmabdi. Ajoyib, do'stlar, yaxshi. Ishlayapti, qoyil. Femfon. Lekin baribir ham Nokia 33 unga hech qaysi yeta olmaydi. Buni hammamiz bilamiz. Xo'sh, magazin mana bu yerda bo'lishi kerak. Ana shu yerda elektrotexnika sotishadi. Так, qani. Xo'sh. Hoy, житель, shu yerdamisan? Ha, kiravering. Salom, menga kamera kerak edi. Kamera, ha, odamlarni ko'rsa aniqlaydigan. Ah, yaxshi. Buncha qimmat. Eh, o'zing so'rading-ku, odamlarni aniqlaydigan, u sun'iy intellektli bo'ladi. Uni kompyuterga ulash mumkin. Yo'q, Ha, qoyil, mayli. Katta rahmat, shunchasi yetadi menga. O'taman. Oh, maqtanma. Maqtanganim yo'q, shunchaki soatni ko'rmoqchiman. Aha, bilamiz. Eh, Tushunarsin, do'stlar, nimaga? Mayli, undan ko'ra Android olish kerak. Ha, do'stlar, haqiqiy sigmalar Nokia ishlatadi. Так. Endi esa buni qayerga qo'ysam ekan? Birinchisini qo'shnini uyini yoniga qo'yaman, xafa bo'lmasa kerak. Meni uyimga qarab turadi. Oppa, yaxshi. Birinchisi ulandi. Qani, ko'raylikchi. Oha, mana ko'rinyapti. Yaxshi, do'stlar, buni qaranglar, shuncha funksiyalar bor ekan. Qoyil, kechasi ko'radigan bo'lsa, odamlarni kuzatadigan bo'lsa bo'lgani. Shunda bekorga quvvat sarflanmaydi. Faqatgina odamlar chiqqanda ishlaydi. Okey, endi esa yana qayerga qo'ysam ekan? Uyni ichiga qo'yamiz. Ha, do'stlar, uyimizni ichi ham himoyalangan bo'ladi. Tepaga qo'yish kerak. Xo'sh, qani, oppa, ajoyib. Endi ko'ramiz va oha, do'stlar, 360 gradusli ekan. Qoyil. Bu bizga to'g'ri keladi. Chunki endi bemalol uyimizni ko'rishimiz mumkin. Ha, yaxshi. Endi esa dam olishimiz mumkin. Nimaga desangiz, ishimizni qilib bo'l. Obunachilar, menda yomon xabar bor. U uyimizga kirgan ekan, hozir ko'rsataman videosini, hayron qolasizlar. Xullas, mana men uxlab yotibman, eshik ochilyapti va u kiryapti. Kamera odamni aniqladi va birozdan so'ng noutbukka signal yuboradi. Shunda qo'rqib chiqib ketadi. Buni qaranglar, hozir ana noutbukdan signal kela boshladi va men ana o'sha vaqtda uyg'onib ketgandim va nima bo'lyapti ekan deb turgandim. Eshikni yopish ovozi plyus ana shu edi. Keyin esa mana undan avvalgi запись larni ko'rganimda u uyimizni tagidan chiqib kelyaptimi, bilmadim. Xullas, ozgina yana tracking yo'qolib qoldi va yana paydo bo'ldi. Mana u, do'stlar, mana u bizni uyimizga kirib chiqib yurgan odam. Jin ursin, kelganga o'xshaydi. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishingizni so'rab qolaman va albatta keyingi videolarni kutib qolinglar. Undan tashqari avvalgi qismni ham tomosha qilinglar. Hammaga xayr.